Assalomu alaykum aziz muxlislar va yangi kirgan mehmonlar. Ortiqjon Jo'rayev kanaliga xush kelibsiz. Bugungi sonimizda arzon texnikalar bo'ladi. Yo'qsa bitta-bitta like bo'lsangiz, yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Esingizdan chiqmasin, reklama xizmatlari uchun telefon nomerlarimiz balanda. Qani ketdik birinchi texnikamiz bilan. Buni bilmadim ku, lekin mana bu bolani mahoratiga tan berdi. Tishnavanda bolaga o'xshaydi. Ana endi T40 traktoridan suyragan obunachilarimiz uchun Surxondaryo viloyati Termizdan ideal holatdagi T40 traktori sotiladi. Sostenasi juda ham zo'r deyaptilar. Motor mo'y yemaydi, korobkalari rodnoy holatda, rullarni yaqinda gidravlik aqlilik, hammasi yangi, salada qaytadi deyaptilar. Yana stator akkumulyatorlari bor, umuman biron joyda kamchiligi yo'q. Bu T40 traktorimizni narxini 300 million deyaptilar. Kami bor kelishtirib beraylar. Yana ikkita ideal holatdagi agregati bor ekan, chizil pulugi. Chizil pulugi bilan bo'lsa 42 million kami bor kelishamiz deyaptilar. Telefon qilsin, narxlarni hammasini telefonda aytib eshitamiz dedilar. Telegram, WhatsApp bor ekan telefon raqamlarida. Bemalol bog'lanib Telegramda hamma ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Tortinmay telefon qiling. Ana endi onlarga videoshilik T40 so'ragan obunachilarimizga Xorazm viloyati Qo'shko'prikdan sostenasi ideal holatdagi polni remontdan chiqqan T40 traktori sotiladi. 1990-yilda ishlab chiqarilgan onlarga tortadigan videoshilik vomlari ishlaydi. 4 ta baloni yangi. Yana bu texnikamizga qo'shib mana shu yerda ko'rib o'tirgan ajoyib sostenadagi pulug bor. Pulugi qo'shib beriladi. Hammasi komplek narxi 300 million bo'y aytiladigan narxi kami bor kelishtirib beriladi. Telefon qiling, qolgan ma'lumotlarni o'zlaridan oling. Ana endi ideal holatdagi T28 Bartavoy 3 kolesolik traktor bo'ladi. Xorazm viloyati Qo'shko'prikdan hamma joyi bir boshdan remontdan chiqqan, biron joyda biron kamchilik yo'q. Ideal holatda telefon qilsin, hamma ma'lumotni o'zimiz beramiz, narxlarni telefonda aytib eshitamiz deyaptilar. Shuturishiga narxini 20 million ekan, kami bor yana kelishtirib beradilar. To'rtinmay telefon qiling, qolgan ma'lumotni o'zlaridan oling. Traktorimiz T28 rusumli 1989-yil. Tak, balon holatlari, oldi balon holatlari. Avtol yoqmaydi. Vallar yangi. Balon holatlari orqalari ham yangi, akkumulyatori ham yangi. Bitta kalitka zavod bo'ladi. Zavod qayerda? Mana eshitib o'tiribsiz barcha ma'lumotlarni. Ko'p obunachilarimiz so'ragan edi. T28 shishakor arzonidan bo'lsin degan akalarimiz uchun bo'ladi. Bu traktorimiz Navoiy viloyati Xatirchida 1989-yil ishlab chiqarilgan, hamma joyi ideal holatda. Shuturishiga narxini 18 million deyaptilar, yana kami bor kelishtirib beradilar. To'rtinmay telefon qiling, qolgan ma'lumotni o'zlaridan oling. Ana endi Samarqand viloyati Bulung'urdan Zavodskoy Makkasta degan Deko apparati sotiladi. Holati ideal, kak yangida, biron joyda biron kamchilik yo'q. Makajo'xorni sutasi bilan tashlaysiz, sirozi xaltalab sitilganini olasiz deyaptilar. Bu apparatimizni narxini 20 million ekan, pul zalur, srochno sotiladi deyaptilar. Telefon qiling, qolgan ma'lumotni oling. Narxlarni yana o'tib kelishtirib beraylar. Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanidan 3 kolesolik shishakor Belarus MTZ traktori sotiladi. Holati yaxshi, ishlab turibdi, ishlashga tayyor, biron joyda biron kamchiligi yo'q. Kesin ko'rsin, minib ko'rsin, yana narxlarni aytib eshitamiz deyaptilar. Bu traktorimizni narxini 50 million deyaptilar, kami bor yana kelishtirib beradilar, конечно. Bundan tashqari bakamizda kultivatorlari bor ekan. Kultivatorda ham rasmlari o'tadi, hamma narsasi bor, hammasi ishlashga tayyor deyaptilar. Kultivatorda narxini 12 million deyaptilar. Xohlang traktor bilan komplek, xohlang Adelna borib narxlarini kelishib olishingiz mumkin. Telefon nomerlar pastda, telefon qiling. Ana endi arzonroq New Holden traktori bo'lsin degan obunachilarimizga New Holden 52 olmuş traktori sotiladi. Sostenasi juda ham zo'r deyaptilar. Hamma joyi ishlaydi, hamma joyi ideal holatda, ollaglarigacha tortadi. Bu texnikamiz Namangan viloyatida 2010-yil ishlab chiqarilgan, biron joyda biron kamchiligi yo'q, balonlari pasti yangi deyaptilar. Qo'shib beriladigan 3 korpuslik pulug omochi bor ekan, hammasini komplek 12 ming dollar deyaptilar. Bu aytiladigan narxi kami bor kelishtirib beradilar. Telefon qiling, qolgan ma'lumotni o'zlaridan oling. Akala videolarimiz yoqayotgan bo'lsa layklarni bang'latib yuboringlar. O'zingizni fikringizni kommentariyaga yozing. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosing. Eng yangi chiqqan videolardan eng birinchilardan bo'lib ko'rib texnikalarni sotib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Hammalaringizga rahmat. Eng zo'r texnikalarimiz hali oldinda bo'ladi. Ana endi Qashqadaryo Mirishkordan ideal holatdagi Kirpaltara sotiladi. Sostenasi zo'r, hamma joyini bir boshdan remont qilganmiz, biron joyda biron kamchiligi yo'q deyaptilar. Bu ajoyib Kirpaltaraning narxi juda ham arzon, 15 million yana kami bor kelishamiz deyaptilar. Telefon qiling, qolgan ma'lumotni telefonda oling.
Anaydı yine bitti Qashqadaryo viloyati Mirishkor tumanidan ideal holatdagi Moskvich 402 sotiladi. 1979-yilda ishlab chiqarilgan ekan, hamma joyi ishlaydi, hamma joyi ishlashga so'z deyaptilar. Yoqilg'isiga kelsak, benzin ham propanda ekan. Dokumentlari joyida, balonlari yangi. Umuman biron joyida xarajat qilinmaydi, olib minish kerak, tamom deyaptilar. Narxiga kelsak, 16 million ekan, kami bor yana kelishtirib beradilar. Telefon qiling, qolgan ma'lumotlarni telefonda oling. Ana endi MTZ Belaruslarning ideali superi eng arzonlari qoldi. Andijon viloyati Jalaquduqdan mana shu yerda ko'rib o'tirgan ideal holatdagi Belarus 4-karyosolik MTZ traktori sotiladi. Sostenasi vapshe ideal deyaptilar. Kak yangiday, hamma joyi remontdan chiqqan, biron joyida kamchilik yo'q. Motor yangi motor bosilgan deyaptilar. Traktor deyili 1998-yilda ekan. Akamizni o'zlari Rossiyada minadigan odam yo'q, pul zalur sotaman deydi. Narxi 10 ming dollar kami bor kelishtirib beradilar. Telefon qiling, qolgan ma'lumotlarni telefonda olasiz. Akamizni rossiyskiy nomerlari pastda bo'ladi. Telegram, WhatsApp bor, bemalol bog'lanishingiz mumkin. Ana endi yana bitta Belarus MTZ 4-karyosolik shijakor traktorimiz bo'ladi. Bu traktorimiz ham man degan yangi traktordan zo'r deb ma'lumot qoldirganlar. Hamma joyi ishlaydi, hamma joyiga javob garantiyalik deyaptilar. Biron joyida biron aybi yo'q. Daje vomlarigacha ishlaydi, to'rtta balonlari yangi joyida yonadi. Ichlari chotki qilib tuning qilingan, hamma joyi udar sostenada keltirilgan. Bu traktorimiz Samarqand viloyatida narxiga kelsak 90 million, kami bor yana kelishtirib beradilar. Tortinmay telefon qiling, qolgan ma'lumotni o'zlaridan oling. Ana endi Samarqand viloyati Narpaydan 4-karyosolik ideal holatdagi yana bitta Belarus MTZ traktorimiz bo'ladi. Ollagi vidushchilik balonlari yangi, motor qaramotor vom ishlaydi, hamma joyi ideal, biron joyida kamchilik yo'q. Olib minish kerak, tamom deyaptilar. Bajoyib texnikamizni narxini 150 million ekan, kami bor kelishtirib beradilar. Telefon nomerlar pastda bo'ladi, telefon qilib o'zingizni qiziqtirgan ma'lumotlarni o'zlaridan olishingiz mumkin. Ana endi 4-karyosolik emas, 3-karyosolik traktoridan bo'lsin degan bratlar uchun Samarqand viloyati Kattaqo'rg'ondan 3-karyosolik Belarus MTZ traktorimiz ham bor. Sostenasi ideal, motor korobka polni remontdan chiqqan, vomlari ishlaydi, korobkada zadnomosda umuman shum yo'q. Motorga kelsak, motor qaramotor turbo kompressor qilib, vapshe super sostenada keltirilgan deyaptilar. Umuman biron joyida aybi yo'q, stator akkumulyator hamma joyi yangi qilingan. Короче, ideal holatdagi texnika, zato narxi arzon, 65 million deyaptilar. Ortiqjon Jurayev kanalidan nomerimizda o'lik texnikani o'chirdan ko'rdik desangizlar, yana narxini kelishtirib beradilar. Tortinmay telefon qiling, qolgan ma'lumotlarni telefonda oling. Aziz obunachilar, sizda ham shunga o'xshagan texnika, agregat, zapchas, любой sotiladigan uyingizga keraksiz narsa bo'lsa, videoni boshida telefon raqamlarimiz bor, reklama xizmati uchun Telegram kanallarimiz 24 soat ishlab turibdi. Любой paytda tashlang, biz chiroyli qilib reklamalaringizni chiqarib beramiz. Ortiqjon Jo'rayev degan Telegram kanalimiz bor, Ortiqjon Jo'rayev degan YouTube kanallarimiz bor. Juda ham ko'p texnikalarni juda ham tez chiqaramiz. Boshqa YouTube kanallarga nisbatan bizani kanalga juda ham tez chiqadi. Rasm donalarimizni tashlash usul etmasdan uyingizga klient borib o'tiradi. Tortinmay bizning kanalga tashlang texnikalaringizni, biz bangalatib chot qilib chiqarib beramiz. Texnikalaringiz bo'lsa, sotmoqchi bo'lsangiz, olmoqchi bo'lsangiz, videoni pastida podpisatsiya degan maçamız bor, qizil o'shani bosib qo'ng'iroqchani bosib qo'yasiz. Yangi chiqqan texnikalarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Layklarni bangladib bo'lsin, kommentariyalarni yozing. Bugungi sonimizni shu texnikalar bilan yakunlaymiz. Hammalaringizga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Dala bug'doy pishganda, marta terimi kelganda, salyarga qo'ying, salyarga qo'ying, salyarga.